Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamerrahimin. Azizler, bugünkü uçraşığımızda sizlerden kiradigan savallardan benim fikrimce muhim savallardan biri bo'lgan türlü firqalar to'g'risidagi savollaringiz ichida menga oxirgi paytda bir necha marta takrorlangan Ahmadiylar nomidagi firqa haqidagi savollaringizga javob bermoqchiman. Avvalo aytib o'tishimiz kerakki, hozirgi paytda turli dinga bog'liq toifalar ko'p jamiyatlarni, jumladan bizning jamiyatimizni ham muammosiga aylanib qoldi. Oxirgi paytdagi ro'y bergan o'zgarishlar oqibatida turli dinlar, toifa va guruhlarning vakillari bizning xalqimizni ham boshini aylantirib, o'zlarini safsatalarini tarqatish uchun qo'lidan kelgan barcha chora-tadbirlarini ko'rmoqdalar. Bunga turli dinlarni vakillarini, musulmonchilikka umuman zid bo'lgan yoki boshqa bir g'ayri dinlarni vakillarini aytib o'tishimiz mumkin. Shu bilan birga islom nomidan musulmonmiz biz ham deb o'zlarini buzuq mazhablarini targ'ib qilayotganlar ham borligini unutmasligimiz kerak. Bizning xalqimiz Allohga shukrlar bo'lsin, qadimdan islomni eng to'g'ri yo'li, ahli sunna va jamoa mazhabi, fiqhiy mazhablardan Hanafi mazhabini mahkam ushlab, baxtini, saodatini mana shu ta'limotdan topib kelgan. Buni xalqimiz yaxshi tushunib yetishlari kerak. Bilmaganlarga bildirib aytib turish bizni va boshqalarni vazifasi hisoblanadi. Ana mana shu ma'noda ba'zi bir kishilarimiz o'zlari bilimsizliklari tufayli, bilishga urinmasliklari, bilganlardan so'ramasliklari oqibatida ana shu g'arazgo'y, bizi dinimizga, mazhabimizga zid bo'lgan toifalarning ta'siri ostiga tushib qolish holatlari bo'lyapti. Avvallarda bo'lib o'tgan mojarolarni, ko'ngilsizliklarni, noxushliklarni bir yerga qo'yaylikda, oxirgi paytida mana yaqin kunlarda Ahmadiylarning mojarosi chiqdi. Ahmadiylar deb atalayotgan toifa o'zini haqiqiy basharasini yashirish uchun asosiy nomini o'zgartirib olgan toifa hisoblanadi. O'zi aslida bu toifa chiqqanida Hindiston yarim orolida Qodiyoniylik, Qodiyoniya nomi bilan chiqqan. Chunki bu toifaning asoschisining nomi G'ulom Ahmad Qodiyoniy bo'lgan. Ana shu Qodiyoniylar chiqib, G'ulom Ahmad Qodiyoni o'zini chaqirig'i bilan chiqib, odamlarga turli gaplarni gapirib, avvalo o'zini İsa Masih ekanligini e'lon qilib, undan keyin payg'ambarlarni oxirgisi ekanligini e'lon qilib, yana shunga o'xshagan buzuq fikrlarini aytib, odamlarni yo'ldan ozdirish, mustamlakachilarga xizmat qilish borasida ayblanib, Hindiston yarim orolidagi ulamolar hammasi, hozirgi Pokistondagi, Hindistondagi, Bangladeshdagi ulamolar bu toifani yaxshilab o'rganib, bu toifaga demak islomdan chiqqanlik hukmini berib,
musulmonligi qolmaganligi hukmini berib, xalqqa tushuntirishlar o'tkazib, Xatmun Nubuva degan tashkilot tuzib, butun dunyoga qodiyoniylarni kirdikorlarini fosh qilganlaridan so'ng, bular o'sha nomlarini o'zgartirib, Ahmadiy deb, G'ulom Ahmad Qodiyonidagi Ahmaddan olib, Ahmadiylar degan nomni o'zlariga aytib, yana kishilarni boshini aylantirish, o'zining buzg'unchilik yo'liga chaqirish ma'nosidagi harakatlarini qo'llaridan kelganicha qildilar. Bu harakatlar bizda ham avvaldan bor edi, lekin bir yuzaga chiqmay turgan holatlari bor edi. Bularni o'sha vakillari bilan uchrashgan, ba'zi bir axborot vositalaridagi chaqiriqlariga ilinib qolgan yakka yolg'iz kishilar haqida gap so'zlar tarqalib turar edi. Bizni internet tarmog'idagi savol-javoblar bo'limimizga bir necha siz azizlardan shu nom to'g'risidagi toifa haqida so'rab, yoki ularni aytayotgan gapini mana shunaqa degan deyotgan odamlar chiqyapti degan ma'nodagi bular kimlar degan savollar kelgan edi. Bu avvaldan borligidan men bundan ancha yillar oldin, 15, 16, 17 yillar oldin Islom musaffoligi yo'lida deb nashr etgan kitobchamda aynan shu qodiyoniylardan ham ehtiyot bo'lish kerakligini aytib, ularni kimligini, aqidasini buzuqligini va qilayotgan da'volari mutlaqo noto'g'ri ekanligini tushuntirib yozgan edim. Ana shu ma'lumotlarni yana qo'shimcha ma'lumotlar bilan biz taqdim qildik. Lekin oxirgi paytda imom domlalarimiz, ulamolarimiz, bizni tanishlarimizdan kelgan xabarlarga ko'ra bular yana g'imirlashib qolgan harakatda shu boshqalarni yo'ldan urishga bel bog'lashib turgan. Ba'zi bir ayol kishilar odamlar to'planadigan joylarda kichkina Ahmadiylarni o'sha kitobchalarini tarqatayotganligini ba'zi bir domlalarimiz ko'rib qolib, qo'lidan kitobini olib o'qigandagi kimligini bilib qolganda ular qo'lidan kitobini tortib olib qochib ketganliklari shunga o'xshagan holatlar bo'lgan edi. Oxirgi paytlarda o'tgan oyning avvallari, o'rtalarida ana endi ular odamlarni da'vat qilishga o'tganlari to'g'risida domlalarimizdan, oddiy musulmonlardan menga o'zimga xabar keldi. Misol uchun borib eshitdingizmi, Isoyi Masih chiqqanimiz, undoq bo'lganimiz, bundoq bo'lganimiz, biz o'qildik, o'qildik deb o'zini yo'liga ham ahli ilmlarni, ham oddiy musulmonlarni chaqiradigan insonlar chiqqanligi xabari keldi. Yana bular borib o'sha gapni eshitgan ahli ilmlar uni oldidan quvib solsa, gapining botilligini aniq aytib tushuntirsa, boshqa birovni oldiga borib, men palonchini oldiga borib shu gaplarni aytgan edim, u tan oldi, u ham bizga qo'shildi ma'nosidagi gaplarni aytib kishilarni aldayotganlari ravshan bo'ldi. Biz domlalarga, boshqalarga demak bundan hushyor bo'lishni, xalqni ehtiyotlikka chaqirishni iltimosini qildik. Bizga kelgan gaplarga qaraganda ba'zi bir idoraviy choralar ham ularga qarshi ko'rilgan. Ana biz aytmoqchi bo'lgan gap shuki, siz azizlar kimda kim mana shu qodiyoniy yoki ahmadiy degan gap bilan chiqqan bo'lsa, yoki shu bizni ahli sunna va jamoa mazhabimiz aqida bo'yicha, hanafiy mazhabimiz fiqh bo'yicha ya qarshi bo'lmagan gaplarni gapirayotgan odamlardan hushyor bo'lishinglar kerak. Ularni gapiga ilinib tuzog'iga tushib qolmaslik kerak. Oqibati yaxshi bo'lmasligi aniq, ochiq va ravshandir. Shuning uchun biz sizlarni mana shu demak G'ulom Ahmad Qodiyoniyni ergashuvchilaridan ehtiyot bo'lishga chaqiramiz. Bu odam kofirligi haqida ulamolarni jumhurini fatvosi chiqqan, o'zini gohida Iso al-Masih deb aytsa, gohida payg'ambarlarni men oxirgisiman, Muhammad alayhissalom uzugi xotami bo'lgan, men xotimiman, oxirgisiman deb kishilarni buzuq narsalarga chaqirganliklari bor.
Şunun için bu nesilden nihayette ihtiyat buluşumuz gerek. Allah subhanahu ve ta'ala ozu hemmemizde edestirmesin, hidayette sabit kadem kılsın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Ve ahiru da'vauna enilhamdülillahi rabbil alemin.